Toshkent shahrining turli tumanlaridan ozodlikka murojaat qilgan shaharliklar do'konlarda buxanka non juda kam miqdorda keltirilayotganini, kam ta'minlangan oilalar yopgan nonga nisbatan ancha arzon bo'lgan buxankaga ehtiyojmand bo'lib qolayotganini aytdi. Tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. Ozodlikka Toshkent shahrining Qo'yliq mavzesida murojaat qilgan shaharliklardan biri do'konlarda buxanka non tushga bormay tugab qolayotgani haqida yozdi. Kecha 29 noyabr kuni soat 12 dan keyin Qo'yliq bozorida buxanka non qolmadi. Bozorning atrofidagi do'konlarda ham yo'q. Bugun ham shu ahvol. Hamma nonning narxi oshadi, shunga yo'q ekan deb aytishyapti, deb yozdi shaharliklardan biri. Toshkentning Farg'ona yo'li ko'chasida yashaydigan shaharliklardan biri ham do'kondan buxanka non topa olmayotgani haqida ozodlikka aytdi. Hozir mana bugun magazinga chiqdim, non juda kamdi. 30 ta 40 ta kelibdi, hamma ikkitadan olinglar, yetmaydi deb odamlar juda ko'p kelib ketib qoldi mana holatinglar. Bizdan salmada Qo'yliq bozori bor. Non sotadi. Juda 15-16 ta kamida magazin bor. Hammasi non yo'q deb yozib qo'ydi. Ranni qo'yib qo'ygan non yo'q. Deydi suhbatdosh. Uning aytishicha kam ta'minlangan oilalarning hammasi ham bozordagi yopgan nonni sotib olishga qurbi yetmaydi. Yopgan non bor. Endi eng arzoni 1000 so'mda sotilgan, bo'lmasa 1.5 ming. Endi u yopgan noningiz nima desa bo'ladi. Bittasi buxankani 3-dan 4-dan bittasi qoladi. Mana ko'p oilalarga bir narsa yeb qo'yiladi, yopgan non. Bizda oila qopda, o'shancha buxankaga o'rganmiz, hamma buxanka non olinadi. Bizda 4 kishi 4 ta olamiz. Lekin bizga 10 ta yopgan non olsangiz 2 ming bo'lmaydi. Toshkentning Al-Xorazmiy mavzesidagi do'konlardan birining ismi sir qolishini so'ragan sotuvchi ham buxanka non normadagidan 2 baravar kam kelayotganini aytdi. Lekin Ozodlik shahar markazida va Yashnobod tumanida yashnaydigan toshkentliklar bilan bog'langanda, ular xarid qiladigan do'konlarda buxanka non yetarli ekanligini aytishdi. Ozodlik nega Toshkentda buxanka nonning taqchil bo'lib qolganligi sababini bilish maqsadida Toshkent non uyushmasi bilan bog'landi. Uyushma raisi Maqsud Qosimov non narxi oshishi mumkinligini inkor qilar ekan, nonning bu tur taqchil bo'lib qolishiga texnik muammolar sabab bo'lgan bo'lishi mumkin dedi. Yo'q, hech qanaqa non qimmat bo'lmaydi. Hammasi vaqti joyida, un hammasi xod korxona yetarli, problema hech qanaqa muammo yo'q aka. Tortilib qolgan sababi nima bo'lmasa odamlarga yetmaydi. Sababi birta zavodlar buzilgan, avariya bo'lgan, remont qiladi, u temir tersak bo'lgandan keyin. Mana siz yengil mashinada yurasizmi, uni ham vaqtida qarash kerak, to'g'rimi? Moyini almashtirish kerak. Shu birtasi chiroq bo'lmay qoldi, o'chib qoldi, avariya nisbatasi bo'lib qoldi bo'ldi. Mana odamlar hozir mana do'kondan chiqib, bu do'konga borishsa yo'q Qo'yliqda. Mana hozir TTZ'ni aylanib chiqdim hozir. TTZ'ni aylanib chiqdik, bizga komissiya bo'lib, Severvostok aylandik, Svetlana taraf aylandik, Mirzo Ulug'bek aylandik. Non yetarli hammada bor. Dedi Toshkent non uyushmasi raisi Maqsud Qosimov qaysi zavodlar buzilganiga aniqlik kiritmadi. O'zbekistonda faqat buxanka nonning narxi davlat tomonidan belgilanadi. Boshqa turdagi non mahsulotlari narxi hukumat tomonidan nazorat qilinmaydi. Ayni paytda buxanka nonning narxi 650 so'm.